أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. نون قلم بلند va satrlarga yozadigan narsalar bilan qasam. Qalam surasi 1-oyat. Qur'oni Karimning dastlabki nozil bo'lgan suralardan birida o'qish, yozish va ilm ma'rifat ramzi qalam bilan qasam ichilgan. Bu hol Qur'on ilm kitobi ekanining, Islom ilm dini ekanining, Muhammad sollallohu alayhi va sallam ilm payg'ambari ekanliklarining yorqin dalilidir. Qasam faqat qalam bilan cheklanmaydi. Balki Alloh taolo satrlarga yoziladigan narsalar bilan ham qasam ichgan. Mana bizning zamonamizga kelib, qalamdan boshqa yozuv qo'llanmalari ham chiqdi. Albatta, ilm fanning tarqalishida, kitob, ro'znoma va haftanomalar chop etilishida yuqoridagi qayd etilgan qo'llanmalarning o'rni katta. Lekin buning bashorati 14 asr ilgari savodsiz jamiyatda e'lon qilinishi ilohiy mo'jiza edi. Ana shunday qalam va bitik ahillari bo'lmish nozik xilqat vakillarini taqdirlash niyatida muslimat.uz sayti va Bintu Sodiq axborot ma'rifiy kanali rahbariyati tomonidan qalam va bitik ahli mukofoti joriy etildi. Joriy yilning 1-dekabr kuni Hilol nashr matbaa nashriyotining majlislar zalida muslimat.uz sayti va Bintu Sodiq axborot ma'rifiy kanali tomonidan tashkil etilgan bir necha kitoblar taqdimoti va qalam va bitik ahli mukofoti sohibalarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda xalqimizning diniy, milliy qadriyatlarini tiklashda, dinimizni o'rganish va o'rgatishda, buyuk ajdodlarimizning boy ilmiy merosini xalqqa yetkazishda, bu sohada qalam tebratib, ilm ma'rifat tarqatayotgan, qalblarimizga ziyo ulashayotgan ko'plab ziyoli ayollarimiz, kitobsevar kitobxonlarimiz, shuningdek muslimat.uz muxlislari va boshqa mehmonlar ishtirok etishdi. Assalomu alaykum. Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud va salovatlar bo'lsin. Bugun muslimat.uz saytida qalam va bitik ahli tadbiriga yig'ilganligimizdan juda ham xursandman. Odinaxon ustozamizdan rosa minnatdormiz. Bizani qancha yilgi xayolimizda bo'lgan orzularimiz bo'yapti. Hozir bir paytlar shunaqa bo'lsa edi deganmiz bizga ham. Shu narsalarni hozir mana hayotimizda bo'yapti deb mana oddiy muslima ayollar rosa xursandmiz. Bizi ham dinga xizmat qilishi xohlaymiz. Biz bu tadbirda bo'lgan olima ayollarni ko'rib, rosa ilhomlanib, irodali bo'lib, shu bilan birgalikda bu taqdimot marosimida ko'pgina zamon bilan hafnafas bo'layotgan olima ayollarimizni ijodiy ishlari bilan tanishdik. Yana bundan ham katta marosimlarni kutib qolamiz. Qancha birodar opa-singillarimiz, muslima, soliha ayollar hozir qatnashishmadi. Shu Odinaxon ustozamizni qilayotgan ishlarida Allohdan barokat so'rab qolamiz. Ilohim hamma ishlarida Allohim xayrli barokatli qilsin. Bizani ham dinda hissamizga qo'shilishini Allohdan so'rab qolamiz. Dastlab ustoz Fatima Sulaymon qori qizining ayol baxti va duo ibodatning mag'zidir kitoblarining, so'ngra otinoylar uchun qo'llanma turkum kitoblar taqdimoti bo'lib o'tdi. Taqdimotda so'zga chiqqan ayollarimiz bu kitoblar jamiyatimizning nozik qatlami bo'lmish muhtarama opa-singillarimiz uchun foydali va manfaatli manba sifatida xizmat qilishini e'tirof etdilar. So'ng ustozamiz Odinaxon Muhammad Sodiq boshchiligida 17 nafar ijodkor, tarjimon, ilmiy izlanishlar olib borayotgan qalam sohiblari bo'lmish ayollarimiz bilan ijodiy suhbatlar olib borildi. Bismillahirrohmanirrohim. Qalam bilan va satrlarga yozilgan narsalar bilan qasam ichgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ilmni kitob bilan qaytlanglar deya marhamat qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salotu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtarama onaxonlar, aziz opa-singillar, xush kelibsizlar bugungi tadbirimizga. Biz bugun Alloh rahmat qilsin, shayx hazratimizni boshlab ketgan ishlarini davom qilgan holatda yana o'zlarimizga kelgan g'oyalarni amalga oshirishni niyat qildik. Alloh taolo buni manfaatli qilsin. Hammamizga ustoz bo'lmish zot, shayx hazratlari har bir yangi kitob
dunyo yuzini ko'rganda albatta uni taqdimotini o'tkazar edilar. Va bu ish hozirgacha mana davom etib turibdi. O'zlari vafot etib ketgan bo'lsalar ham o'zlarining yangi kitoblari chiqyapti va uni taqdimotlari qilinyapti. Bugunda biz asosan ustozamiz Fatimaxon Hojionaning ikkita kitoblarini taqdimoti uchun yig'ilganmiz. Mana shu ishni rejalab turgan paytimizda Alloh taolo mana shu ishni barakotidan yanada bu tadbirimizni kengaytirishga imkoniyat berdi. Avvalo ustozimizning kitoblari sabab bo'lgan bo'lsa, qolaversa bir necha kun avval xalqimiz otinoylarga taqdim qilgan otinoylar uchun qo'llanmamiz ham bunga sabab bo'ldi. Mana shu narsalarga tayyorlanish jarayonida bir fikr tug'ildiki, bizni ayollarimizning ichida diniy yo'nalishda qalam tebratadigan ayollarimiz ancha ekan. Biz bugun bir 20 tacha atrofidagini bilganlarimizni taklif qildik xolos. Undan ham ko'pligi ma'lum. Lekin hali biz xabar topa olmaganmiz. Alloh taolo nasib qilsa, ular bilan ham topishib, yanada saflarimiz kengayadi. Va men o'ylab qoldimki, ayol kishini o'zi vazifasi tayin. Alloh subhanahu va taolo uning tabiatiga ko'ra, xususiyatlariga ko'ra o'ziga mas'uliyatni yuklagan. Uy ishlarini bajarib, farzand tarbiyasi bilan o'zi kifoyalansa unga yetarli ish va bu ishlar mashaqqatli, yengilmas. Lekin shu bilan birga ilm bilan mashg'ul bo'lib, ilm yo'liga qadam tashlab, uni ustiga qalam tebratib ijod qilishi, bo'lib ham diniy sohada bitiklar bitishi bu katta fazilat. Ayol kishi uchun juda ham katta shijoat. Nimaga bu ayollarimizni taqdirlamaymiz? Nimaga qo'llab-quvvatlamaymiz? Bo'lib ham hozirgi paytda ayollarimizni bu maydonda tushib xizmat qilishlari juda ham muhim bo'lib qoldi. Ana shu maqsadda ayollarimizni mana ustozamizning kitoblarini barakotidan yig'ib, bugun bir jamlanib, bir-birimiz bilan suhbatlashishni niyat qildik. Alloh taolo buni manfaatli qilsin. Qarangki, qalam va qalam bilan satrlar bitish nihoyatda ahamiyatli ish ekanligidan Alloh subhanahu va taolo mazkur narsa bilan qasam ichmoqda. Ma'lumki, Alloh taolo arzimas narsalar bilan qasam ichmaydi. Ahamiyatga ega buyuk narsalar bilan qasam ichadi. Demak, bu omonat, o'ziga yarasha mehnat, katta narsa bo'lgani uchun mana Surayi Karimani boshida qasam ichib turilibdi. Bu yerda yana bir mo'jiza borki, o'sha paytda oyatlar nozil bo'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrlarida hali yozish urfga kirgan emasdi, ko'pchilik yozishni bilmasdi. Kitoblar noyob bo'lgan paytlar, hali vujudga kelib kelmagan paytlar edi. Demak, bashorati bor ekanki, bir zamon kelib, mana shu narsalar kengayar ekan, kitoblar ko'payar ekan, yozishlar ko'payar ekan. Sahna to'riga taklif etilgan ijod ahlining har birlariga ustozamiz o'zlariga xos savollar bilan murojaat qildilar va ularning go'zal suhbatlaridan ishtirokchilar ham bahramand bo'ldilar. Muxlislar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Shuningdek, yil davomida islom.uz portali, muslimat.uz sayti hamda Bindu Sodiq axborot ma'rifiy kanali tomonidan o'tkazilgan tadbirlardan qisqacha videolavhalar namoyish etildi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أنا خاضر مسلمة السيدة بنت صادق كان لها رهبارة أزين خانب محمد يوسف باش ديك لاردة تحسيس إتليان قلم وبيتيك أهل مكافات بلان تقدر لش يبغش لن يعنجو من بولو بوت مدخل مسكي بنا شو مكافات نتحسيس إتليش هم أيال لارمزن يندي كوبرا أزلان أسلار ده فعاليات أبارش لار أزلان أسلار ده كوبرا إشتش لار سبب بولاد ده بولي مزفة بنا شو خيرلي ishlarda Alloh taolo o'zi bardavom qilib, o'zi kuch-quvvat, rag'bat, shijoat atochini Allohdan so'rab qolamiz. Tadbir so'ngida ilm ma'rifat tarqatayotgan, qalblarimizga ziyo ulashayotgan qalam va bitik ahli mukofoti sovrindorlari rahbariyat tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Shunday ayollarimiz bor ekan, oila asosini saqlovchi, vatanimiz kelajagi, millatimiz ertasi va taraqqiyotini belgilab beruvchi kuch bo'lmish farzandlarimiz tarbiyasi inshaalloh go'zal bo'lg'usidir. O'zbek xalqi zurriyotlari orasidan yana Buxoriylar, Termiziylar, Marg'inoniylar, Maturidiylar, Ibn Sinolar, Beruniylar, Ulug'beklar yetishib chiqacak.